Giranimiz. 20 000 tuvaga. Giranimiz 20 000. Mana bu oldi qatori 15 000dan mana. 15 000dan bular. Mana unisi 20 000 orqa qatorlari. Geran bu ham. Mana u siklamen 25 000. Mana bu geranimizni карликовый sorti 25 000 so'm u. 25. Ha, u карликовый mayda sorti. Bularchi? Bular деформатика bular. Bular 20 000. Primola 10 000dan. Bular 10 000danmi? Гвоздика miz bor 25 000dan. Bu taraf ham sizga qarashli. Hammasi bizda. Mana bu mandarinlimi bu nima? Bu? Mandarinlar 400 000dan. Hukumat bilan mandarin. Nechi pul kenaymi bular? 25. 25 000. 25, 30, 35 har xil. Atirgul nechi pul? Nechi pul dedingiz atirgul? Yashigi bilan olsa 10 000. Yashigi bilan 10 000. Ha, Donaga? Donaga 12 000. 12 000. Mana 12 000 donaga, yashikka 10 000. Nima oti nima edi bu gullar? Primula. Primula. Nomer qoldiramizmi? Bilmadim. Aytib yuboring nomer. 94lik. 94lik. 938. 938. 78 00. 78 00. Bu taraf ham sizga qarashlimi, narigi taraf? Hammasi oxirigacha. O'shani ham aytib yuboraylik. Odam bor 900 000, 150 000. Tuvaga. Ha, mana shular 100 000dan ketdi dakasi. 100 000dan. 150 000dan. Mana biri 80 000dan, ana biri 20 000dan, ana 100 000dan, mana bu ham 100 000dan. Zalatorikkanimi? Ikkitasi 15 000. Nechi pul oldidagilar? Oldi 60 000. 60 000. Piyoz yo'q. Piyozi ham yo'q, o'sgani ham qolmadi. 60 000 so'mdan. Bular 80 000 so'mdan. Xudo xohlasa. Oldidagilar 60dan, Foydasi yo'q. Kuniga 80dan. Mana buni yapishni sevdim. 60 000. Ular 20danmi? 25 000. 25, 60, 80. Endi olishingizga bog'liq, kelishtirib beraman aka, olsangiz qani. Nomer qoldiramizmi? Ha? Nomer. Yo'q. Shart emas nomer. Bular 15 000. Nomi nima edi ular? Bu geran. Geran 15 000 tuvaga. Atirgulchi? Atirgul 50 000. Tuvedagi. 50 000 so'm. Yashidagi 15 000. O bu chera turibdi. Qaysi yerda? O bu cheradagisi. Ha, kichkinasi. 15 000. 15 000. Ularchi? 25 000 pastdagi ikkita yashidagi 25 000. Narigi ikkita yashidagi 10 000. Ha, ular 10 000dan. Ha, bu sariq, oq. Bular 1,5 mingdan donasi. Yashigi 75 000 bo'ladi. 50 ta bo'ladi ichida. 1500? 75 000 bo'ladi. Ha, 1,5 donasi? mingdan. 1,5 mingdan. 1,5 ming so'm. Yashidi 50 ta. Ha, 75 000 yashigi. Nomer? 99lik. 99lik. 636. 636. 96 69. 96 69. Bo'ldi, rahmat. Hammasi atirgulmi bularni? Hammasi atirgulmi? Nechi puldan? 8000 mana oddiy sortlari Dolce Черный Маги, Белый Медведь aka 8000dan. Ha. Piyonlar 10 000dan aka. 5 yili 50 000dan donasi. Ha. Kelishtirib berasiz ko'proq olsa. Qancha ko'proq? Endi olsa-da. Bo'ldi aka, kelishtirib beramiz. Nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Aytib yubor. 93lik 567 15 59. Rahmat aka, savdoyingiz. Narxlari 45 000, 50 000 so'mdan o'ziga qarab. Oldidagilar. Ha, o'sha. Bular 20 000 so'mdan donasi. 20 000. Bular 5000 so'mdan gladioloslar. 5000da. Gipastr gladiolus gargina. Rahmat aka. Piyon bormi? Nechi puldan aka? 1008. Donasi. Donasi. Hammasimi? Donasi. Yo'q, hamma gullarmi mana shu yerdagi? Hamma gullar 1008 dan donasi. Yashikkachi? Yashikka 1700. 1700. Nomi nima bu gullarni? Kapalak gul. Kapalak gul. Sekin Xorazmga. Xorazmga. Oldingi yakshanba kuni oluvdim-ku. Ha. O'shanda so'rashdi yana, nomer qoldir, keyin har kun bo'ladimi bozor deb. Nomer qoldiramizmi? Nechta? Nechta ketadi? Bilmadim endi nomer, telefon nomer qoldiring. Senikimi? Ha, 94lik 94lik 835 835 71 95. Nechi? 71 95. 71 95. Yaxshi aka, savdoyingiz. Nechi pulda atirgul? Atirgul karliklar, aliylar 12 mingdan yashikka. Yashikka 35 mingdan. Bardoviylar 18 mingdan. Bardovi 18, mavla 12 12 mingdan. Donaga Donaga 15 mingdan aliylar. 15 ming. Bardoviy 20 ming. Bu gullarchi? Primulalar yashigi 150 ming, 7,5 mingdan tushadi donasi. Donaga 10 mingdan. Aha. Mana bular? Mana do'stlar. Rahmat. Lolalar nechi pul? 20 ming. 20 ming so'm lola.